Mamlakatimizda kichik va o'rta biznesni rivojlantirish orqali bandlik qamrovini kengaytirish, import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Guliston shahrida amalga oshirilayotgan investitsion loyihalar haqida muxbirimiz lavha tayyorlagan. Viloyat ma'muriy markazi Guliston shahrida ham qisqa davrda quyidagi ko'rsatkichlarga erishildi. Shaharda bir nechta yangi zamonaviy ishlab chiqarish korxonalari faoliyati yo'lga qo'yildi. Bu ishlab chiqarish korxonalari mahsulotlari ichki va tashqi bozorda xaridor berdi. Xomashyolarni biz qayta ishlab polipropilen tayyor qoplarga aylantirib, ichki bozorga, tashqi bozorga, Qozog'iston, Rossiya davlatlariga eksport qilib ishni boshlaganmiz. Texnologik uskunalar buyurtma asosida yig'ilgan. Shuni olib kelib, mana qo'yib, o'rnatib, yaqindagi ishchilarni ishga olib, o'zimiz o'rgatib, mana ishni boshladik. Mahallamizdan 25-30 nafarga yaqin ishchilar bu yerda ishlashadi. Daromad topayotganimdan va bandligimdan albatta juda ham xursandman. Bugungi kunda shaharda hududning investitsion jozibadorligini oshirishga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Eng muhimi, shaharda qo'shimcha ishchi o'rinlari yaratilib, aholining turmush farovonligi yuksalmoqda. Keling, fikrimizni 200 nafar xotin-qizlarning bandligini ta'minlagan ushbu trikotaj fabrikasi faoliyati misolida davom ettirsak. Bugungi kunda fabrikada ishlab chiqarilayotgan trikotaj mahsulotlari xorijga eksport qilinadi. Sharoitlar yaxshi bo'lgani uchun burada ishga boshladik. Azgina odamlar, 10 tane odamlar başladım ama bugün 250 kişi iş örneğimiz var. Taşkarı'da yine başka fabrikalara zakas verip, usluga verip orada da 150 kişiye vermekle beraber toplamda 400 kişiye iş örneğimiz var. Mazkur zamonaviy ishlab chiqarish quvvati da ishchi xizmatchilarning unumli mehnat qilishi uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Avval ishchi dedim, mahallamizda yaxshi ish joyi ochildi. Ko'rga ketdik ishni. Chevarchilikni o'rgandim. Menga o'xshagan tengqurlarim 50 nafar kishi shu'rga joylashdik. Oyliklarimiz o'z vaqtida yaxshi bo'lgani uchun oilaviy sharoitga ancha daromad kirdi. Bugun Guliston shahrida ana shunday istiqbolli loyihalar amalga oshirildiki, joriy yilning o'zida investitsiya dasturi doirasida yangi quvvatlar ishga tushdi. Joriy yilda 1 trillionlik loyihalarimiz amalga oshiriladi. Bunda bu 1 trillionlik loyihalarda asosiy qiymati 600 milliardlik loyihalar, xizmat ko'rsatish loyihalariga to'g'ri keladi. Qolgan 400 milliardlik loyihalarimiz bu sanoat loyihalariga to'g'ri keladi. 2022 yilda ko'rsatkichimizga 2,5 mingta yangi ish o'rinlari yaratamiz. Hozirgi kunda mana loyihalarimizni 70%ini amalga oshirdik. Buni natijasida 1400-1500 ta yangi ish o'rinli joylari yaratildi.